Karabida bu. Oo. Telanni. Mol boqamizmi bir ikkita uchta mol olib? Rezvon qara bu. Nega boqma bu navbay? Qara. Hamma tezak bo'lsa kerak. Qara. Gaz ballonlar topraklarına qara. Qanday qilib bunday bo'lishi mumkin, Ilar aka? Bilmadim, bunda kum tashamlar, chekat namlaymi ahvolga. Bu qaranglar, katta bolalar jentrasi bu, do'stlar. Yana qara. Resvo. Nedan keyin bunchalik? Qayazlagan jentrachalar? Bu mashina uy salonga qurgan qara. bo'lsa kerak, ikki xonali. Mana qara, holatdan yana qara. Oynam teylarına qara, ishlarına qara. Tashkilotchi bir rasvo salonlarına qara, bu qara. O'xshagan nag'irni nima qara. Rasvolik qila. Maytforlari yo'q-ku buni. Скорость larni ko'rsa. Oho, haram chiqib ketdi buni. O'xshatasizmi? Ana qarang, rasvo bu yoqdan keladi, bu yoqdan nima qara. Nima qara. Nishatni usratchilar mana Iber akaga.